ATV efirlarida muloqot vaqti ko'rsatuvining navbatdagi soni. Siz bilan men Shahzod Anvar. Assalomu alaykum. 30-iyun yoshlar kuni. Biz shu kun munosabati bilan tuman muloqot vaqti ko'rsatuvining navbatdagi sonlarda faol yoshlarimiz bilan suhbatlashishni niyat qilganmiz. Bugun studiyamizga mana shunday faol va iqtidorli yoshlarimizdan biri Qunduzbek Yo'ldashevni taklif etganmiz. Assalomu alaykum Qunduzbek, studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Qunduzbek, mana suhbatimiz avvalda o'zingiz haqingizda erishgan yutuqlaringiz borasida qisqacha aytib o'tsangiz. Men Yo'ldashev Qunduzbek, Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumanidagi 87 sal ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida ta'lim olib kelmoqdaman. Albatta, O'zbekistonda yoshlarga ko'plab imkoniyatlar yaratilmoqda. Men ham mana shunday imkoniyatlardan bafurcha foydalanishga harakat qilmoqdaman. Ya'ni mening hayotimdagi eng birinchi yutuqlarimdan biri bu shoirlik bilan bog'liq. 4-sinfimda sinfimdayoq Amudaryo tumanidagi eng yosh shoirlar musobaqasida g'olib bo'ldim hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichiga chiqqanman. Va shu bilan birgalikda ko'plab tadbir va loyihalarda keng miqyosda qatnasha boshladim hamda hozirgi natijalarga erishmoqdaman. Keyinchalik tuman miqyosida amalga oshirilib kelayotgan qunoqlar va zukkolar ko'lik tanlovida ham guruhimiz bilan birgalikda g'olib bo'lganmiz. Albatta, bunda o'zim tengi yoshlar bilan birgalikda guruh shakllantirgan holda iste'dodli yoshlarimizni bir joyga jamlaganmiz. Undan tashqari, O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi tomonidan tashkil qilinadigan loyihalarda ham keyin qatnashib kelaman. Bulardan eng kattasi 2019 yil Allo ta'til loyihasi bo'ldi. Allo ta'til loyihasida biz Termiz shahridagi Amudaryo oromgohiga yo'llamani yutib oldik hamda o'zim tengi yoshlar bilan birgalikda ko'plab suhbat va tadbirlarni amalga oshirib keldik. Yoshlar Ittifoqining tadbir va loyihalarida faol ishtirokim uchun Abad Taniyarov tomonidan yaqinda ota-onamga hamda o'zimga sertifikat bilan taqdirlandim. Qunduzbek, mana siz Yoshlar Ittifoqidagi faoliyatingiz davomida nimalarni o'rgandingiz? Shu haqida ham aytib o'tsangiz. Yoshlar Ittifoqidagi faoliyatim davomida men ko'plab yutuqlarga erishdim. Viloyatlararo safarlarda men boshqa viloyatlardan o'zim tengi yoshlardan do'stlar orttirdim. Hamda ular bilan suhbat davomida qanday kiyinish madaniyatiga ega bo'lish kerak, sahna madaniyati, nutq madaniyati, hamda insonlar bilan qay ruhda gaplashish hamda jamoat joylarida o'zini qanday tuta olish xislatlariga ega bo'ldim. Qunduzbek, mana muhtaram prezidentimiz tomonidan 5 ta muhim tashabbus ilgari surilyapti. Mana shu 5 ta muhim tashabbusda esa kitobxonlik haqida keng targ'ibotlar olib borilyapti. Siz o'z kitobxonlik madaniyatingiz haqida, kitobxonligingiz haqida aytib o'tsangiz. Respublikamizda biz yoshlarga keng sharoitlar yaratilmoqda. Ya'ni kitobxonlikni targ'ib qilgan holatda yosh kitobxon, zukko kitobxon, buvimning sandig'i kabi tanlovlar hozirda joriy etilgan hamda ularga katta-katta yutuqlar qo'yilgan. Albatta, buning boisi yoshlarimizni kitobxonlikka jalb qilish. Albatta, men ham bo'sh vaqtlarimda kitob mutolaa qilish bilan shug'ullanaman. Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar, Mehrobdan chayon va Alisher Navoiyning Xamsa dostonini mutolaa qilganman. Hozirda esa Martin Eden, ya'ni Jack Londonning qalamiga mansub Martin Eden asarini sevib mutolaa qilmoqdaman. Albatta, prezidentimiz ta'kidlab o'tganidek, bitta kitob o'qigan bola 10 ta televizor ko'rgan bolani boshqaradi. Albatta, biz ko'plab kitoblarni mutolaa qiladigan bo'lsak, ularni sevib o'qiydigan bo'lsak, o'zimizning dunyo qarashimizni, so'zlash nutqimiz hamda madaniyatimizni yanada oshiramiz hamda sahnada jamoat joylarida qanday gapirish, qanday o'zimizni tutish kerakligini o'rganib olamiz. Qunduzbek, qiziqishlaringiz haqida aytib o'tsangiz, maktabni tugatgandan keyin ta'limni qaysi oliy dargohida davom ettirishni maqsad qilgansiz, shu haqida ham aytib o'tsangiz. Yurtimizda tadbirkorlikka keng shart-sharoitlar yaratilmoqda. Men ham tadbirkorlikka qiziqishim baland. Kelajakda moliya institutiga topshirishni niyat qilganman. Albatta, bu bilan birgalikda yurtimizga, xalqimizga xizmat qilish maqsadida maishiy xizmatlar shoxobchasini ochish hamda ko'plab ish o'rinlarini ajratishni niyat qildim. Qunduzbek, javoblaringiz uchun rahmat. Siz o'z tengdoshlaringizga qanday tavsiyalarni bildirasiz? Albatta, hozirgi kunda mana O'zbekiston rivojlanishda davom etmoqda. Biz yoshlar esa bunga o'z hissalarimizni qo'shishda davom etamiz. Ya'ni biz kabi yoshlar bir yoqadan bosh chiqargan holda birgalikda ish ko'radigan bo'lsak, O'zbekistonimizning martabasini, o'rnini hali dunyolarga tanitamiz. O'zim tengi yoshlarga kitobni ko'proq mutolaa qilish hamda vatanni sevish, o'zlikni anglash kabi xislatlarimizni yanada oshirishni tilab qolaman.
Biz uchun ajratilgan vaqt tobora oxirlab boryapti. Eslatib o'tamiz, bizning suhbatdoshimiz Qunduzbek Yo'ldoshev bo'ldilar. Biz Qunduzbekning kelgusida ishlariga rivoj tilab qolamiz. Muloqot vaqtining navbatdagi sonlarida ham mana Qunduzbek kabi yoshlar bilan suhbatlashishni maqsad qilganmiz. Siz bizni kuzatishda davom eting. Muhim va qiziqarli suhbatlarimizda ko'rishguncha xayr.